Bugungi videorolikimiz shu musofirdagi yurtdoshlarimizga bag'ishlanadi. Ko'plab musofirdagi yurtdoshlarimiz aytib turadi, endi gipki kamin bor ekan, o'tda yonmaydigan, suvda cho'kmaydigan, shu haqida ma'lumotlarni bersangiz, nerda sifatlisi, nerda eng zo'ri, nerda yaxshisini ishlab chiqarib turibdilar, shular haqida ma'lumot bering deb aytib o'tganlar uchun bugungi videorolikimizni tayyorlab turibmiz do'stlar. Esa bir qator chiroylatib ko'rsatib chiqaman. Men tayyor bo'lgan jarayonni keyin nerda ishlab turganligini aytib ko'rsatib o'tamiz. Pastda telefon raqamlari telefon qilinglar va sizlar ham uylaringizni shunday chiroylatib qo'yishlaringizni tarafdoriman do'stlar. Esa videorolikimizni boshlaymiz. Muzozgalcha bilan yoqib ko'rsakmi ekan yomon? Bunda ham yoqib ko'ramiz. Buni yoqib ko'ramiz muzozgalcha. Muzozgalchani sapib, bizni sapib yoqmasangiz yoqmaydi. Qarang. Ho, hey! Ho. Ketdingiz ey? Uyni egasini atayoq yetmasak bo'ldi. Ey, men ketdim ey. Uyni egasi chiqib tashamaz. Ketdingiz ey, mana qo'ysangiz ey. Ho. Top. Voydin bo'lib turgan yo'q, jetdingiz buni. 7000 qazar deyapman buni. Sharmanda etmasa bo'ldi. Hey? Men shu Ketkala qishlog'idan, Ketkala mahallasidan Atajonova Qo'shagul bo'laman. Shu bizning qo'shnimiz shu yerda ishlab turibdi ekan, Faxriddin ukamiz. Borib murojaat etdik, shu joyni bir bizlar ham shunday qilib bering deb. Rahmat, bir kunda qilib ketdilar kelib. Ustalar, ha? Ustalar. Qurupini sanab berib qo'yardingizlar. Sanab berib qo'yaverdik. Mana yurtdoshlar ko'rib turganlarimiz uchun biz hozir Faxriddin aka sexina keldik. Agar kimda kim shuni ishlab chiqarish etaman, shuni gipki kamin yasayman, shuni o'rganaman deydiganlar bo'lsa, Faxriddin akaga bemalol kelaverasizlar. O'zi chiroyli qilib uzatib, ko'rsatib beradi, o'rgatadi ham. Bemalol keyin sizlar ham shuni gipki kamin ishlab chiqarib sotishlaringiz mumkin. Hamma sirlarini aytaman dedi, yashiradigan yerim yo'q dedi. Kim mendan sifatli, kim mendan yaxshi qilib aytib biladigan bo'lsa dedi, omadini bersin dedi. Xudo xolasa ko'rib tomosha qilib boraverasizlar. Hozir biz endi nima surtdik bunga? Bu akriliklar surtdik. Endi olamizdan shuni olib pechat olamiz. Endi pechat olamiz, ha? Bu pechat aparatingiz, ha? Qalqimizda bu uzun yasalgan uzunlarimizni qalqib. Mana shuni ko'rdingmi? Keyin Ustiga bir dana stikloxoz qo'yamiz. Mana yurtdoshlar, sizlarning ko'zlaringizning oldida yasab berdik. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, qadrli obunachilar. Sizlar bilan har doimgidek Baxtiyor Zarganov. Aziz do'stlar, bugun biza Xorazm viloyati Shovot tumani Kattqal'a qishlog'i Botirlar mahallasini tashrif buyurdik do'stlar. Bu yerga kelishimizdan maqsad do'stlar, shu yerda gipki kamin ishlab chiqaradigan bir og'alarimiz bor ekan. Gipki kamin haqida sizlarga ma'lumotlarni berib o'tchakmiz. Agar kimda kim uyini ishlatib chiroyli qilib qo'yadigan bo'lsa, mahallani elde etib qo'yaman deydigan bo'lsa, bemalol shu pastdagi telefon raqamlariga telefon qilasizlar, bog'lanasizlar, o'zlari borib uylaringizni o'lchamini olib borib, xalosa ustalari bilan, xalosangiz o'zingiz ustalaringiz bilan bostirsangiz mumkin. Bugungi videoroliklarimiz o'tda yonmaydigan, suvda cho'kmaydigan gipki kaminlarga bag'ishlanadi. U nimadan tayyorlanadi, nechik bo'ladi, nechata yopishtiriladi deydilar. Hammasini hozir o'zining mutaxassislaridan bilib so'rab olamiz do'stlar. Bu gipki kamin haqida ma'lumotlarni sizlarga yaqindan yetkazib berganim uchun kanalimizga obuna bo'lib qo'yasizlar, like'larni bosib qo'yasizlar, kommentariyada o'z shaxsiy fikrlaringizni yozib qoldirasizlar do'stlar. Bugungi videorolikimiz shu musofirdagi yurtdoshlarimizga bag'ishlanadi. Ko'plab musofirdagi yurtdoshlarimiz aytib turadi, endi gipki kamin bor ekan, o'tda yonmaydigan, suvda cho'kmaydigan, shu haqida ma'lumotlarni bersangiz, nerda sifatlisi, nerda eng zo'ri, nerda yaxshisini ishlab chiqarib turibdilar, shular haqida ma'lumot bering deb aytib o'tganlar uchun bugungi videorolikimizni tayyorlab turibmiz do'stlar. Videorolikimizni boshlaymiz. Mana yurtdoshlar, ko'rib turganlaringiz uchun bu gipki kaminimiz Botirlar mahallasida Kattqal'a qishlog'ida do'stlar. Yana og'amiz uyini chiroylatib fasodlarni hamma yoqlarini uzatib qo'ydi ekan. Bemalol bu hali bu bir ko'rinishi. Mindan 1000 dona ko'rinishi bor, kataloglari bor, Telegramdan bo'lmasa rasmlarni tashab beradi. O'zingizga yoqqan dizaynda buyurtmani qabul qilib oladilar, sizga yasab chiroylatib taxlab beradilar do'stlar. Buni aytib turganimiz o'tda yonmaydi, suvda cho'kmaydi deb turganimiz chisti gipki kamin deb aytiladi. Bu narsa dim mustahkam va yaxshi narsadan bu. Har kun har xil etib, uylaringizga fasod berishdan bezgandirsizlar. Har kun har xil etib fasod urib, shpakilovka urib, haykur, suvoq urdan bezor bo'lgan og'alarimiz uchun bugungi videorolikimizni aytib turibmiz.
Mana yurtdoshlar, Faxriddin ustani o'zi ham sexini yonida bo'lgani uchun yugurib kelibdi, bizlarning kelganimizni ko'rib. Ustakani, bu aytgan ishingiz haqida bir qisqacha ma'lumotlarni bersangiz. Bo'ldi, avvalambor assalomu alaykum. Baxtiyor Xudoyganov podpischiklari, obunachilari. Shu bizlar ham shu gipkamenni ishlab yo'lga qo'yib boshlashtirdik. Trendga chiqdi, trendga chiqdi deymi? Trendga chiqqan bizlar ham boshlab xudo xolasa shunday bir ishlarni boshladik. Götürganlarımızda yine akmara var. Qora aynalardan o'zgacha etib yasadik buni. Endi seximizga yaqin joyda bo'lgani uchun shu yerda nasib qiladi. Bitirgan obyektlarimiz ko'p. Xudo xolasa endi yetib bormagan obunachilar uchun, yetib bormagan, hali 1 million gipkamenni yo'qin 1 millionlar uchun ham yana bir reklama tayyorlab turganimiz. Bu gipki kamenni o'tda yonmaydi, suda cho'kmaydi. Bu karcher bilan yo'verasan, yana bir ish desen de maqtab yaptılarmı? Rostmi shu gap yolg'onmi? Muraburni kurashga bo'ladi, muraburni o'rnilgan doshi bo'ladi bu. Teyi stiklofoz ham ya aboy. O Rossiyada aboynatib, ya aboyni uradilar mana. U ham yonmaydi, shisha taladan bo'lgan bo'ladi-da u. Qalasa uzunlarni minni desa minni, adnatoyni desa adnatoyni. Fark yok, internette görgen videosu bolsa, resim bolsa, xalagan resiminde, dizaynda çıkarıp veremiz. Aytkanını Aytkanını yaptın. Kataloglarınız var ahir, kataloglarım var dediniz. Telegramdan dese Telegramdan, WhatsApp'tan dese WhatsApp'tan taşap veremiz hemen esasını. Kanım söz ispatı degenin bir görsetelim onu o'tda yanmajagını suda çökmeye gelir. Koparacak bu, kıracakın bu göreyim minneti ben. O eğer bir düşmanlık atıp kopar balaman dese mesela bunu kopargandan soğuğa bilen geledi. Bunu esasen yoğun üstünden bastıradılar bunu. Ya şopundan yağmur ötünmedi onlar için. Bunu şopu kileylenip bulaklanıp kaladı. Kilinke bulup. Koparıp alıp oluyordu. Bundan sonra suğa mı ötmedi, laya mı ötmedi, hiç vece ötmedi. Yok, bu çam olsa yuva resmi. Kalasanız her gün kalasanız günde 2-3 metre uzansanız 100% cevap. Bu karşıyer bilen hem yüz sakım hiç etmedi? Hiç etmedi. Azlığıyla abradesi için ne temiz, işletip gösteremiz, yumurtlarını gösteremiz, Allah'a emanet keler. Bu zazgalka bilen yakıp görsek mi ki yaman? Bunu da sen yakıp görürüz. Şimdi yakıp görüyor musunuz Bu zazgalka? üstüne gazeni sepip, bezini sepip yapmasanız yanmaydı. Hay. Ho hey! Ho. Şettiniz ey? Uyun egesine atayak yapılmasak boldu. Ben gittim ey. Uyun egesi det taşamaz. Şettiniz ey ona koysanız ey. Ho. Vay botturgan yok, şettiniz bunu. 7000 gaza diyelim bunu. Bakın, şermende etmese boldu. He? Şermende etmese boldu değil mi? Ho. Ana. Ondan mı kamadı ha? Ondan kalmadı. Laklanıp, kireylenip, pek olamaydı. Belli pesnaforda nasıl tuttan, yüz tutsan? Bunu karçerden mi yük görgen mesela? Karçerden yüz koydu, karçerden mesela. Karçerden lay olundu bunu, karçerden ne olduğunu için Kazakistan'a götüreceğim. Zor koy. Kanım ben bir göreyim. Telefon görüşürüz mümkün. Kileylerim kopçumadı bakımın. Kilerin nişap kopçuk akımı. Kilerin etken bu. Oynaklarını yaptık ama öyle. Dostlar yine görtürgalarını isteyin. Gözlerini içerisinde laya çeplet başladı bir önüydü daha. Üçündəti yük görsətib bərd durdu. Heç нәрsə olmaydı ekan bu. Arı kopçumadı, arı qoparlamadı. Arı başqa iş etkiyor. Mustahkem yaxşı ölçəkən mən. Uyuna özünüz ölçəsizən. Ölçək, rəzmeri, dastapkəsi həmməsi içində. Kiləyi, lakı, divar basıldı onun. Hazır gündə şu 1 kvadrat gipkamiz 55 mizomot tuttu. Həmdə 60 bizə şu sketkiyə baxada 55 tane koydu. Mən abunəçilərimizə özlərinin ustaları vardı, mən matib başı verdim. Ustalarımızdan var əgər nətib verməsə. Əgər özləriniz yox, azğana qolunu iş eləmən bir adam olsa, göstərib verəmiz, işət deyilişi özləri. Başdan göstərib verəsə arayaqımız yorar. Yola qoyub işət deyilişi. Yox, desə özləriniz ustalar həm qasıdat bitib verər. Özləriniz ustalarım var. Özləriniz ustalar spesialist ki, keşörü bir gündə rastlaşadı. 40 kvadrat alır. Bu bir gündə bitdi, hə? 4 adam şöyle bir gündə kart görsətib, hə? Yine yurttaşlar. Deyəm, al görüşləriniz mümkün. Bu bir xil dizayn dostlar. Qaralaşqanı. Bunun hər xil dizaynları var. Xuda qalasa, pəstəki telefon rəqəmlərini saxlanıb dəstəyinizə Telegram, WhatsApp, imo həmin hər şey çıxadı.
aytganingizda yetib, katalogini tashab beradi. Tellichilardan uy adreslarni berasizlar. Ishga borib o'lchab, momentida taxlab beradi ustalar bilan. Assalomu alaykum aka. O'zingizni tanishtirsangiz. Men shu Ketkala qishlog'idan, Ketkala mahallasidan Atajonova Qo'shagul bo'laman. Shu bizning qo'shnimiz shu yerda ishlab turibdi ekan, Faxriddin ukamiz. Borib murojaat etdik, shu joyni bizlar ham shunday qilib bering deb. Rahmat, bir kunda qilib ketdilar kelib turib. Ustalar, ha? Ustalar. Guruhni sanab berib qo'yardingizlar. Buni sanab berib qo'yaverdik. Necha ekan, chiroylimi, yoqdimi o'zingiz? Ishlari sifatli ekan? Sifatli. Rahmat. Sağ salomat bo'lsin. Shunday bizning klientlari ko'payaversin. Barcha bizning yurtdoshlarimizga tavsiya qilasizmi? Tavsiya qilaman, albatta. Avval o'zi uyingiz necha edi? Sariqmadi, yo'qmadi, qizilmadi? Andi sari edi. Saridan. Har yil bo'yi berib bezor bo'lganda oxirimda aytdingizlar. Ha? Endi bilaman axir. Siz aziz obunachilar, uyni egasini ham shaxsan o'zini ham gaplashtirdik, gaplashdi, eshitdingizlar, ko'rdik. Loy ham cheplab tashladik bir o'yinni. Kelishtirmaysiz esa? Yo'q. Chedimib qaraman. Yo'q, rahmat. Xudo xolasa endi faqat dinam ishlarini ham ko'rsataylik. Mana yurtdoshlar, ko'rib turganlaringizda bunday Ketkala qadimiy qalalardan birisi bo'lgan. Shunning yonida joylashgan ekan, xudo xolasa. Endi sizlar bilan birgalikda kirib ko'ramiz va barcha informatsiyalarga ega bo'lamiz. Bu gipki kamin yasalish jarayoni, qurish jarayonlari nechik bo'ladi ekan, hammasi haqida ma'lumotlarni olamiz. Bir kunda chega joyini chiqarib biladi ekanlar, hammasini sizlar bilan birgalikda bilib olamiz. Yana xudo xolasa shu ikkinchi darvoza bemalol kelishlaringiz mumkin, ko'rishlaringiz mumkin. Bunda telefon raqamlari ham bor. Mana do'stlar, yana ko'rib turganlaringizda bunda sushilkalar turibdi, kurtadon asboblari hammasi yep-yangi. Xudo xolasa ko'rib tomosha qilib boramiz. Faxriddin aka, hormang endi. Bu obrazingizlarmi deymi? Har xil svetda, har xil ranglarda. Obraziz, ostatkalar, gitaralar chiqaradi. Har xil svetda yasab beradi ekansiz tomoni, ha? Sari, go'y, qizil, ha? Rozoviy. Aynan reklamga gitara. Naqshlar, har xil naqshlar. Halolar. Kecha topib olganlar, gruplar turibdi. Bu уже tayyor bay? Bu tayyor ekan. Bular ham tayyor endi. Zakaz bilan ishlab boraverasiz. Eng asosiy yo'li bizning. Bu namiz ya aytganlar kesib. Qolpimiz bu. Bu 100% 90 kesib. Bir yerdan düşük bo'lmaydi. 90 ga keladi. Milligan o'zgarmaydi bu narsada. Biz qo'lda kesimizda bu o'zi. Stanok kesadang bir xiladi-da. Bu tayyor. Bo'ladi zo'r. Olamiz. Ha, kesib tashladi-ku. Kesib tava. Qo'lda kesildi bu ishlar tayyor chiqadi. Tutgan vaqtdan misol uchun hammasi bir xil bo'ladi. Ustolar tayyorganda qiynalmaydi, shuni ekkandimi? Bu bir chiqib, bir girib, yo 90 ga men bunday qushak qolmaydi. Shu qo'ygan vaqtda shu standart keladi bu. Bir tegiz, bir xil qolipda ketadi. Ha, bir xil qolipda ishlatib, tayyor bo'ldi. Qo'lda kesilmaydi. Ana. Ko'rganingiz. Shuni kesiladi bu. Keling 1000 marta eshitgandan bir marta ko'rgan o'zalida ikkimiz birini yasasak nechik bo'ladi ekan? Bundan bor. Bu ya ko'p ustalar aytadi, men ishimni ko'rsatibman dedi, u dedi, bu dedi. Bu ishni ham hamma aytavermasa kerak. Sirni kerak emas. Biz sirni ochaveramiz. Bu sir qolmadi o'zi bu ishni. Hammamiz uyani aytgandim. Ya aytgan temirlarda o shisha dog'dan bosdik qahozida. Odam cho'kida bu toshi bor. Nasi? Shisha dog'da uchaveradi. Ya bu akriliklar o'zi bu endi. Ondan yazıp tutamam. Eğer bir gün hemen de kızıkçılar olsa, bir gün hemen de gençler olsa, ullanan bir getirirler. Şirkete mi alasın? Arkamdan da gerçekten yapmadı. Mesela için kızıkçı bu adam olsa, internetçi bu adam olsa, 2 günde, 3 günde Urgetip mi veririz? Urgenip, yola koyup, nereden ne olmadı, hem bu özünü Urgetip'ten veririz. Keyin u ham sizning ishlab chiqaruvchi bo'lib ketadi undan, ha? Xudo xolasa bizdan ham yaxshi ishlab chiqaruvchilik.
Mana yurtdoshlar ko'rib turganlaringiz uchun biz hozir Faxriddin aka sexina keldik. Agar kimda-kim ishini ishlab chiqarish etaman, ishini gipki kamin yasayman, shuni o'rganaman deganlar bo'lsa, Faxriddin akaga bemalol kelaverasizlar. O'zi chiroyli qilib uzatib, ko'rsatib beradi, o'rgatadi ham. Bemalol keyin sizlar ham ishini gipki kamin ishlab chiqarib sotishlaringiz mumkin. Hamma sirlarini aytaman dedi, yashiradigan yerim yo'q dedi. Kim mendan sifatli, kim mendan yaxshi qilib aytib biladigan bo'lsa dedi, omadini bersin dedi. Xudo xolasa ko'rib tomosha qilib boraverasizlar. Hozir biz endi nima surtdik bunga? Bu akriliklar surtdik. Endi olamizdan shuni oldin pechat olamiz. Endi pechat olamiz, ha? Akkuratni tut. Bu pechat aparatingiz, ha? Qalbimizda bu uzun yasalgan uzunlarımızı qalbı var. Ana şunu koydum. Keyin üstüne buradan stiklahoz koyamiz. Yine yurtdoshlar, sizlarning ko'zlaringizning oldida yasab berdik Faxriddin aka. Yaxshi. Yine yurtdoshlar, Xudo xolasa. Endi sevilgan sirasi bo'ladi. Bularday ilinmeyen taşlar olsa, muhalif ederseniz yine preslerini ustalıklarına yapışırlar. Üstüne koyulan stiklakozumuz maksadı yağlı tahtaya yapışkaması için. İkincisini şeker veririz. Bunda bu stiklakozumuz ya bo'lmaydi ekanda, ha? Yok zaten bunu da bu 1.60 boyunda çıkarıyoruz. Aytgan razmerlarında chiqarib beraverasiz. Qalbana qo'yamiz, yana qalbitdi. Qalblaringiz ko'p ekan, ha? Yine yurtdoshlar, ko'rib turganlaringizdan birga bir bo'ldi, yine bemalol ko'rishingiz mumkin, yine. Hozir ko'zlarimiz oldida yasab berdi. Bu yerda presdan o'tadi. Presdan ham o'tadimi? Ha, presdan o'tadi. Yapışmagan taşlar olsa, yapışib kilayları güzel çıkıp yine müstahkemlashadi. Xudo xolasa yurtdoshlar, agar yine kimda kim zakaz beraman degan bo'lsa, obunachilardan zakaz bersangizlar, hali olib borib o'rnatib berish jarayonlarini ko'rsatib beramiz, siz bilan birgalikda. O'rnatish jarayonlari. O'zlarimiz ham YouTube kanallarimiz bor, o'zingiz bilasiz. Aytib o'tavering, shunda qiziqqanlar bo'lsa, yana kirib ko'rib Shavat gipki kamin desa chiqadi o'zi. Shavat gipki kamin desa chiqaveradi, ha? Qiziquvchilardan podpischilar ham bor ekan, bemalol o'tib Shavat gipki kaminda bastangizlar chiqadi ekan, bemalol o'zlaringizga kerakli bo'lgan ma'lumotlarni olishlaringiz mumkin, obuna bo'lib qo'yishingiz mumkin, zakaz berishingiz mumkin. Xudo xolasa ustidan sal qurgandan keyin bir qator lahzalardan quritib, kesib olib borib beriladi. Yine dostlar. Bu aparatların işte ne ulanında karasız mişarkelerden. Mişarke var. Mişarke suvu nesi, yemin nelerimizden var. Kalasa klinker var ya. Üstüne kuyma bu. Bir qator tosh bilan quyiladi. Bundan keyin üstüne yana bir qator quyiladi bu. Narxi 65 ming so'm tutadi. Shunda eng qimmati shu ekanda, yo bundan ham qimmatlari bor. Yo'q, eng qimmati shu hozircha. Shunda qani Baxtiyor Xudoyonov obunachilardan necha kunlik o'talarni aytasiz, ketasizmi, aksiya etasizmi? Aksiya bo'ladi endi, Baxtiyor Xudoyonov kanalida bo'lsa, shu ko'rib, telefon bo'lsa, shuni kanaldan ko'rdikda, xudo xolasa, bunday. Agar 100 kvadratdan ko'proq bodom bo'lsa, 45 ming so'mdan aytib beramiz. O cheklangan 15 kunmi bir oyda shunday puldan bo'ladi. Agar yani kamroq kvadratlar bodom bo'lsa 50 ming so'm o'tiribdi. 100 kvadratdan ishli bodom bo'lsa 45 ming so'mdan kelishtirib, aytilgan razmerga kesib, yetarli darajada kilayla beramiz. Üstüne sepilgan loqini hammasini tayyorlab beramiz. Yine yurtdoshlar, agar kimda kim buyurtma beradigan bo'lsa, o'zining og'zidan eshitdingsizlar, 100 metr kvadratdan oshsa dedi, 45 ming so'mdan aytib taqlab beramiz dedi.
Özlərini ustalar ham bor ekan, tayyorlash jarayonlarini ham ko'rsatib turibmiz. Agar kimda kim ishini ishlab chiqarishni oshchaq bo'lsa, Faxriddin akamlar bog'lanaverasizlar. Pastda ekranda nomerlari bor, hay? Ishning aksiyalar bor. Faqat 1 oy mobaynida do'stlar, shoshilinglar, xudo xolasa. Agar shu obunachilarimiz chiqib zakaz beradigan bo'lsalar, xudo xolasa, buni bugun sizlarga yashalish jarayonini ko'rsatib turibmiz. Yasalgan jarayonlarni ham ko'rsatdik. Endi buni olib borib o'rnatib berish jarayonlarini ham chiqaramiz, xudo xolasa, hay? Endi yurtdoshlar esa barcha-barchangizga sog'lik, salomatlik tilaymiz. Endi ko'rib tomosha qilib boringlar. Mishalchalari, qoradon narsalari hamma o'zlarini ochiqda qo'yibdi. Ko'ring, urganing dedi. Ranglarni biz uchun xohlagan rangda bizda ranglar cheklanmagan. Ketaveradi ranglari. Ichki rang desa shu rangda tayyorlab beraveramiz bizlar. Taxlab, hay? Aynan. Ranglarimiz ham bor. Ni yaqin kelsangiz o'zingiz ajoyib doshda bu. Чистый, наждак тастин ekan. Nojdak demadi. Har rangda ketaveradi bu. Qo'yitni xohishini qarab da. Bir odam tomni yaxshi ko'radi, bir gullarni yaxshi ko'radi. Endi bunga obrazesmi bu sari, ko'k, qizil? Obrazes. Bunga mi? Xohlasalar ishini xohlagan suyetini yasab beraverasiz uyni. Xonasini davrakini отдельный, dinlarini отдельный, ay. Bularimiz so'qillar bu. Granit ko'rinishida bu. Ularimiz endi bu obraz uchun yasalgan. Yegan vaqtda kreditlar o'sha ko'rmak uchun. Teshkiri, bay. Teshkiri ko'rmak uchun. Mana. Endi yurtdoshlar, ko'rdingizlar, qoliplar ham bor. Aytgan qoliplaringizdan aytgan svetlarni zakazimiz bo'yicha ishlab boraveradilar. Pastdagi telefon raqamlarini saqlanib qilsangizlar, Telegram, WhatsApp hamma o'zlar bor. Suyuq o'tkazadi. Bu hech o'ylamasdan magazindan sotib olamiz. Bu magazinlar bo'lmaydi. Bu o'zi shuni suyuq o'tkazadi, keyin yultirib tuzatiladi bu. Yana qo'shiladigan ingredientlari bor deysizmi? Ximikatlari bor, nelar bor. Magazinlarda yo'q, o'zi. Magazinlar bor. Magazinda sotilmaydi. Yasa yana bir namiz bor, ha. Yana masalan, o'zlari Rossiyada bo'lsa, chet elda bo'lsa, sizga pulni jo'natsa, na Faxriddin, sana ishonaman uka, deb kelishsa, metr kvadratini borib o'lchasangiz, og'ay shundan puldan bo'ladi ekan. Katalogingizni ham tashab bersangiz. Sizga pul o'tkazib bersa, siz o'zingiz boshqash bo'lib, o'zingizdan ham zo'ratib uzattirib beribsiz. Xolos o'zingizdan ham zo'rattirib, o'zlaringiz ish uyimizda ishlab ishlatsak, oshna deb chiqarib beramiz. Bu o'zi bo'lsa ham shu ish bo'ladi, yo'q bo'lsa ham shu ish. Biz uni oriyaqimda to'g'rilab hammasini chiqarib taxlab beramiz. Faxriddin aka, keyin bu gipki kompensa chel garantiya berasizmi? Xudo xolasa bu gipki kompensa 10 yil kami garantiya berib turibmiz. Nosini beramiz garantiya. Suvoqdan ajralib tushib qoladigan bo'lsa, biz boshqalardan bo'limiz olib, yangichqalarni bizlarning hisobimizda yopishib beradi. Agar suvog'i bilan qo'shib tushadigan bo'lsa, bunga biz vinoat beramiz. Gördük-ku, azondan beri qirchidiq, ish qildik, boshqa etdik. Shu suvog'i bekkan bo'lsa, boshqasi bekkan bo'lsa, biz 100% javob beramiz. Buni asosan non ustidan uradilar buni o'zi. Buni asosan shu heklar, chegalar bo'lsa ustidan kafetlar tortiladi. Shkaturka, sementlardan ustidan. Bunda bunga shpaqilovka urib shart emas, ha? Nima urish kerak emas. Shpaqilovka 1 yil ichida, misol uchun teri izg'argalardan u yozdirib beradi. Shpaqilovka ustidan biza maslahatlarimiz va yopishtirishni. Sen ko'pchilik yurtdoshlarimiz shpaqilovka urib, keyin shpaqilovkadan yopishtiradi. Bu vajin ustidan, ronpot ustidan emas, даже biza agar shpaqilovka urilgan devor bo'lsa, qirib tashab, kafetga tortibmiz. 505 dan plitishnikilar bor o'zi. Oshna tortib yopishtiriladi. Yine yurtdoshlar doğrusunu doğru açıp turttu. Başka etip yaşarttırıq, yaldattırıq, gözlerini səldində yine hazır iş yerden yasap verdiler, başa qılıb verdiler, şegirt alamızda açıp turttular, uylarına barıb özlərimiz taxlab, özlərimiz düzətib berəmizdə açıp turttular. Keyin bizden obunaçılarımızı yine geliştirip 100 metr kvadratdan ötədən olsa 45 min so'mdan etib taxlaban berəmizdə tuttular, pulundan açıp tuttular. Hazır sizden neçə xillisi var, neçə so'mluqları var? Bizda shu attiba bu klinkerli variantimiz bor, bu quyma bu 65 ming so'm, galgi obishni ham shu xalq bosilgan narsa shu ipikamin shu bor. Ikki xil variant. Lekin ranglar cheklanmagan. Ranglar xolasa qarashmasa qarashni, serida ser, qora desa qora. Yashilga desa yashil, gul desa qizil desa qizil. Yashildan ham bitgan uylarimiz bor. Ha, bo'ldi. Hammani ham yashiladi biz ko'p. Onda qan ostatkalarda turib yashildan ham. Shu sizni kanalingizdan aytib ketsalar, hammasini xudo xolasa 50 ming so'mda turgan bo'lsa, undan ham kelishtiramiz, 50 kvadrat bo'lsin. Kelishtirib ajoyib beramiz. Asa mana yurtdoshlar, barcha informatsiyalarni sizlarga yetirib berdik degan fikrdamiz. Xudo xolasa, agar qaysi obunachimiz shu
Faxriddin akamiz bilan bog'lanib, agar bizani chaqirtiradigan bo'lsangiz, Faxriddin akam endi bizning obunachilarimiz bo'lsangiz chaqirtiradilar, borib birgalikda bizlar o'zlarimiz ham bosib, bir-birini chiroylatib, bosib, ko'rsatib, xalqimizga shunday tayyorlanadigan, shunday tuzatilgan ekan deb ta bitincha chiroyli qilib chiqarib ko'rsatib beramiz. Nima deymiz do'stlar? Bu barcha chiqarib turgan videoroliklarimiz juda ham foydali, ma'naviy oziq beradigan yaxshi videoroliklarni chiqarib turibmiz. Agar kimda kim uyini chiroyli qilib qo'yacak bo'lsa, mahallasida birdan atib qo'yacak bo'lsa, yana Faxriddin akam bilan bog'lanaverasizlar. Qolaversa yurtdoshlar, o'zbek nechun yenglaydi pulni? Uy soling, joy uzating, to'y bering deb yenglaydi do'stlar. Shu musofirchilikda ishlab yurgan yurtdoshlarimizga sog'lik, salomatlik, baxt, saodat tilab qilamiz. Xudo xolasa bugungi videorolikimiz ham sizlarga juda ham yoqadi degan umiddamiz. Pastda telefon raqamlarini yozib qoldiramiz, bog'lanaverasizlar. To'g'rimi Faxriddin aka? Musofirdagilarga nima deysiz? Shu musofirdalar ham shu hammasi ota-onadan bog'la do'lib tashib gezirlar. Topqanlar yaxshi kunlar buyursin. To'ylari. To'ylar o'zim ham musofirda yurganman. Shu ishni endi qilganmiz, boshqa shunda yuribmiz. Boshimizdan o'tgan musofirchilar. Hammasi shu ishlarning omadini bersin. Yana bir savolimiz bor edi. Yana masalan sizga zakaz bersalar, masalan, yana palon adresga borasan, metrini o'lchaysiz, o'lchab kelasiz, natasiz, oldindan sizga 1-2 so'm avans berib qo'yishi kerakmi? Bizga borib o'lchab, misol uchun agarda zakaz beraman desa, misol uchun bir ma'lum miqdor 30%ni 40%ni berishi. Chunki u zakaz asib turib, bizga chiqargandan keyin bu ishni ishlab borib beramiz. Bir qorani yaqib uzattirgan bo'lsa, bir qora yaqmaydi. Ana shu maqsadda biz oldindan narsa olamiz. Oldindan avans olasiz. Oldindan zakazlarni olamiz. Masalan, 100 ming so'mga kelishgan bo'lsangizlar, oldindan 30-40 ming so'm pulni beradi ekansizlar, boradi ekan, ko'radi ekan, o'lchaydi ekan, ishini deb aytadi ekan, sizlar tanlaganni chiqarib, tayyorlab olib borib, o'rnatib, qistirib berib ketadilar. Astatgasin shu borib, uylab topshirgandan keyin ko'rib, qabul qilib olib beradi. Agar aksiyasi ortadan bo'lsa, uylaringizga berib ketadi ekan, kelaydan boshqasini hamma o'zlarini berib ketadi ekan do'stlar. Asa nima deymiz? Barcha sog'lik, salomatlik tilaymiz. Yurganda görüşünce aziz yurtdoshlar, Faxriddin akam tilaklarini eshitdik, gap so'zlarini eshitdik. Toza rivojlanib yotgan tadbirkorlarimizdan emas, qo'lida hunari bor. Bu Botirlar mahallasini ko'plab uylarni uzatganlar, 4-5 yilga staji bor do'stlar. Garantiyali odam bo'lgani uchun, eng sifatli, eng zo'r gipki kamellarni ishlab chiqargani uchun sizlarga tavsiya qilib turibmiz. Barsangiz shu nomerlarga telefon qilinglar va o'zlaringiz iymonlaringiz komil bo'lsin, o'zlaringiz guvohi bo'linglar do'stlar. Xudo xolasa uylaringiz shikarli bo'lib, mahallangizda birdana bo'lib turgan vaqtida bir kichkina duo etib qo'ysangiz bo'ldi. Bizlarning rivojlanishimiz uchun, bizlarning o'ynab kulib yurishimiz uchun, ishlarimiz besh bo'lishi uchun albatta obuna bo'lasizlar, like bosasizlar, kommentariyada shaxsiy fikrlaringizni yozib qoldirasizlar do'stlar.